dünyo sivilizasyasiga beshik bo'lgan Samarqand. Necha asrlar davomida o'z brendiga ega bo'lgan ushbu hudud bugun ham imkoniyatlari bilan namuna garzidi. Aytaylik, limonchilik sohasida. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 19-fevraldagi limonchilik tarmog'ini yanada rivojlantirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi yuzasidan Turonbank aksiyadorlik tijorat banki tomonidan boshqa hududlar qatori limon yetishtirishda o'z tajribasiga ega Samarqand viloyatida ham bir qator istiqbolli loyihalar amalga oshirilmoqda. Dastlab viloyatning iqlim sharoiti mutadil, tuprog'i unumdor bo'lgan hududlar tanlab olingan. Yirik hajmdagi limon arealarini tashkil etishda yana bir jihat, hududlarning past rentabelli yer maydonlari ham tanlab olinmoqda. Sabab har bir qarichi yerdan unumli foydalanish. Akmalaki 10 gektar maydon hazilakam hudud emas. Bu yerda aynan limonchilik kompleksini tashkil qilish g'oyasi qayerdan keldi? Azaldan ham shu limonchilik bilan shug'ullanganmisiz? 15 yillar oldin bu limon bilan shug'ullanganmizda. Endi mayda joylardaydi, oldin. Endi maqsadimiz limonlar edi. Yetishtirish, ko'paytirish, eksport qilish. Kelasi yilga xudo xolasa 10 kilo, 15 kilodan hisoblasak ham 10 mingtadan 150 tonna bo'ladi. Agar 15 kilodan hisoblasak, qaysidir 20 kilo beradi. Qaysidir o'rtacha narx 150-180. Javob 200 tonnagacha xudo xolasa olish maqsadimiz, niyatimiz bor. Bizlar yerda shu unumli foydalanish uchun limonga qaralib qolmasligi uchun o'rtalarga 150 mingta o'g'il qalampir ekkanmiz. Tadbirkor o'z so'zida yana shunday dedi. Limonchilik tarmog'ini rivojlantirish faqatgina daromad olish uchun emas, balki aholini doimiy ish o'rni bilan ta'minlash islohoti hamdir. Bundan tashqari kelgusi 5-10 yillikda bu yerlardan qancha hosil olish mumkinligini ham so'zlab berdi. Har doimgi ishlayotgan ishchilarimiz, masalan, 25 ta ishchi kuchi ko'paygan pillasi to 80 taga, 100 ta, 120 tagacha ishchilarni jalb etganmiz. 3 yillangiz siz tasavvur qilyapsizmi? Qanda 10 gektar katta joy limonariya bo'lgan taqdirda katta-katta daraxtlar bo'ladi. Bu daraxtni ishlab bir yursangiz mazza qilasiz. Masalan, har birida masalan, keyin ana 50 kilo, 60 kilo, agar yaxshi bo'lsa 7-chi yilga borib 80 kilo, masalan, 850 o'zimizga qilgan joylarimizda 120 kilogacha hosil borlari bor. Misol, agar o'rtacha olayotgan bo'lsa 70-75 kilodan bo'lsa, 10 gektarda qanday katta daromad bo'ladi? Avvalo, bizlar xalqimiz to'yadi, ichki bozorimiz to'ladi, keyin qolayotgan eksport qilamiz. Oldin, misol, sharoit qiyin edi. Bilsa quramiz desa, agar bu yoqqa yugur, yer olish bir muammo edi. Mana prezidentimiz tomonidan bizga shuncha tadbirkorlarga o'rinlar yaratib berganlar, mana banklardan kelib, qonun hokimiyatlardan kelib, aynalib bo'lyaptimi, nima qiyinchilik, nima muammo bu deb so'rashib ketyapti. Qachongacha chekkaga borib ishlanadi misol? Mana shunda misol reja qilib bir narsani yaratib, 1 yil emas, 2 yildan keyin, 2 yil emas, 3 yildan keyin sabr qilib shunday qilsak, mana yaratsa bo'ladi. Faqat harakat qilish kerak, xolos. Oyjon mahalla fuqarolar yig'inida foydalanishga topshirilgan limonchilik issiqxonalari 50 gektarni tashkil etadi. Mulkdorga aylangan tadbirkorlar ham 50 nafar. Ularning ortidan doimiy bandligi ta'minlangan yoshlar va xotin-qizlar esa 300 nafarga yetdi. Bulardan tashqari yana 500 nafarga yaqin mahalliy aholi ham mavsumiy ish o'rniga ega bo'ldi. Endi bu joylar oldin qo'riq joy bo'lib tashlab, paxta bo'lib bo'lmay bir nima joylardi. 1 gektarni olib qilib ko'raylik dedim. Birinchi marta shug'ullanamiz limon bilan. Orasiga qulupnoy ekdik, bolgarskiy ekdik. Endi mana hozir limonlar kattardi, hosilga kirdi shu yildan. Mana birinchi mevalarni shu yil nasib bo'lsa uzamiz, olamiz. Misol uchun bitta ko'chatdan biz hozir sanadik 40 dona, 50 dona limongacha tukkan. Endi bunda o'rchasidan 100 gramdan hisoblasangiz 4 kilo, 5 kilodan bo'lsa kerak. Shunday. Hozir endi mana sotishni boshladik. Endi mana pishyapti. Mana o'zlaringiz ko'rganday, mana sarg'ayib kelyapti. Bizga endi o'zi kerak edi, mana shu 2 mingta ko'chatdan 15-20 tonna kelasi yil eksport qilamiz deb mo'ljal qilganmiz. Bu bor gapdi. Doimiy 4-ta 5-ta ishchi bor derdi. Mavsumiy 15-dan 20 tagacha odam ishlatamiz. Mana shu qishloqda odamlar, shu yerda yaqinlar kelib ishlaydi shu yerda. Mevasi yil hosil juda ham bu yoqdan gullab, bu yoqdan solaveray ekan. Shu issiqligini bersa agar, sovuqda ham ancha chidamli. Boshqa ikkilarga qaraganda baribir sel hosil narsak. Qarajatni shu bir marta olasiz, bir marta ekdik. Faqat shu o'g'itini berib kesib turibmiz faqat. Har bitta uyda misol uchun bir 2 sutlik, 3 sutlik agar bir teplitsasi bo'lsa agar, 2 sutlik, 3 sutlikka misol 30-40 ta meva qilsa agar ertaga bu hozir ham 2-3 yildan keyin har bitta tuba 100 kilo, 120 kilodan beradi-da bu.
Limonchilik haqiqatdan kam xarj va serdaromad soha ekan deydi biz bilan suhbatda tadbirkor. Faqatgina ozgina bu ko'chatni parvarishlashda agrotexnik tadbirlarni tushunsa bas. Tadbirkor ayni paytda yana qo'shimcha ravishda ko'chatchilik bilan ham shug'ullanmoqda. Qizni quchi ko'p, hozir ko'payapti. Ko'chat so'rab kelyapti, qayerdan olgansiz deb juda ko'p. Mana qishloqda aholisi qancha nima qildi, qayerdan ko'chat olgan bo'lsa, shularga maslahatimizni berib shularga ko'chatni ham beryapmiz o'zimiz. Ko'chatchilikka ham qiziqib boryapmiz o'zi. Chunki talabgor ko'payapti. Mana qishloq aholisi kelib ishlayapti, ko'ryapti. Mana mevasini ko'rgandan keyin juda talabgor. Chunki bunday olsa aqar buni juda ham bir har kun ertalabdan kechgacha ketmon chopish kerak emas. Shuni bir ekib suvini berib shu kessa bo'ldi. Boyaga aytgandek dankozani ishi desa ham bo'lardi. Shunaqa narsa ekan bu. Agrotexnikalari oson ekan bu. Mana to'siqni men 2 yil davomida ko'rganim yo'q. Bilmaganimni so'rab maslahat qilib yotibmizda. Endi mana o'zimizni tajribadan o'tdi bu, sinovdan o'tdi. 100% biz ishonch hosil qildik, qilsa bo'lar ekan. Shuning uchun boshqa hududda ham hozir boshqa joyda hozir yerni tayyorlab, boshqa hududda ham ana o'sha yerda ham hozir mana kelasi yilga ko'chatni o'zimiz chiqarib, o'sha yerda ham hozir issiqxona tashkil qilish rejasini o'zi qo'yib qo'yganmiz. Birinchi navbatda. Oldin unaqa narsalar yo'q edi. Mana hozir berib tayyor narsa, bir sum pul berganimiz yo'q masalan. Kreditga qilib berishdi. Faqat ishlayaptilar. Imtiyozli davr qilib berdilar. Shu faqat ishlash kerak berdi. Harakat qilsa bo'ladi. O'sha misol mana yoshlar ketyapti hozir, lekin sherda uje imkoniyatlar ko'pda. Ishlash kerak faqat. Albatta ilmiy yondashuv har bir tashabbusga mustahkam qanot bo'ladi. Bugungi kunda prezidentimiz tomonidan nima uchun aynan limonchilik rivojiga katta e'tibor qaratilmoqda? Bu borada oddiygina tahlil. Limonchilik sohasi birinchidan kam xarj, kam harakat talab qiladi. Ikkinchidan bu tarmoq juda serdaromad hisoblanadi. Shu bois hozir viloyatning bir qator tumanlarida aholi xonadonlarida ham kichik-kichik hajmdagi issiqxonalar tashkil etilmoqda.